talabalar diqqatiga 2020-2021 o'quv yilidan boshlab oliy ta'lim muassasalarida to'lov kontrakt asosida tahsil olayotgan talabalar o'qish uchun to'lovlarni to'rtga bo'lib to'lashlari mumkin bo'ladi jumladan belgilangan to'lov miqdorining kamida yigirma besh foizini talabalikka tavsiya etilgan abituriyentlar uchun o'n beshinchi sentyabrgacha yoki o'zbekiston respublikasi ta'lim muassasalariga o'qishga qabul qilish bo'yicha davlat komissiyasi tomonidan belgilangan muddatgacha hamda ikkinchi va undan keyingi bosqich talabalar uchun birinchi oktyabrgacha yoki oliy ta'lim muassasasi rektori tomonidan uzaytirilgan muddatgacha belgilangan to'lov miqdorining kamida ellik foizi yanvargacha 75% 1 aprelgacha va 100% 1 iyulgacha yoki yani, oliy ta'lim muassasasi rektori tomonidan uzaytirilgan muddatlargacha xorijiy fuqarolar uchun oliy ta'lim muassasalari rektori tomonidan belgilangan muddatlargacha tabaqalashtirilgan to'lov kontrakti asosida talabalikka tavsiya etilgan abituriyentlarga o'quv yilining birinchi yarmi uchun to'lovlarni amalga oshirish muddati va miqdorlari o'zbekiston respublikasi ta'lim muassasalariga o'qishga qabul qilish bo'yicha davlat komissiyasi tomonidan va qolgan qismi oliy ta'lim muassasasi rektori tomonidan belgilangan muddatlargacha amalga oshiriladi